بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما نافعا. الله عز وجل قرآن الكريم ده شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ramazon oyi bu shunday oyki, bu oyda Qur'on nozil bo'lgan oydir dedi. Alloh azza va jalla oylarning ichida aynan Ramazon oyiga Qur'onni nozil qilishligining bog'lanishligi, demak bu oy boshqa oylarning ichida eng afzal bo'lishligiga asosiy sabab bo'ldi. Ibn Kasir rahimahulloh Alloh azza va jallaning mana shu oyatining tafsirida شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah azza va jalla Qur'onni Ramazon oyida nozil qildi. Bu Qur'on shunday Qur'onki, odamlarga hidoyatning bayinoti va furqonning bayinotini o'zini ichiga qamrab olgan holatda nozil bo'ldi degan Alloh taoloning mana shu oyatning tafsirida Ibn Kasir rahimahulloh aytadiki, bu oyda Qur'on nafaqat Qur'on nozil bo'lgan, balki avvalgi payg'ambarlarni ularga nozil bo'lgan sahifalar ham, ularga nozil bo'lgan ularning Alloh azza va jallaga ularga qilgan nido so'zlari ham aynan mana shu Ramazon oyida nozil bo'lgan deydi. Demak, aziz birodarlar, Ramazon oyi bu Qur'on oyi ekan. Musulmon odam Qur'on bilan mashg'ul bo'lishligi kerak bo'lgan oy ekan. Bu Qur'on bilan mashg'ul bo'lishlik avvalgi salaf solihlarning qilgan ishlari biz uchun bizga bu to'liq bo'lgan namuna bo'la oladi. Endi sizlarga men savol beraman. Qur'onni qaysi siz tanigan mashhur olim yoki qaysi siz tanigan salaf solihlardan biri necha marotaba yodlaganligini bilasiz? Yoki necha marotaba qaytadan qo'liga Qur'onni olib takrorlab o'qiganligini bilasiz? Kim aytadi? Kim? Mana u kishi buncha o'qigan ekan Ramazon oyiga kirganda degan gapni gapira oladigan bormi? Bir marotaba. Abu Hanifa rahimahulloh. Bir kun kechasida tahajjudda. Maşalloh. Barchamiz uchun mashhur bo'lgan, mazhabning boshchisi bo'lgan Abu Hanifa rahimahulloh bir kunning tunini o'zida bir marotaba Qur'onni xatm qilib qo'ygan ekan. Namozda qoyim bo'lgan holatda xatm qilib qo'ygan. Kunduzi qo'liga mushaf olib xatm qilgan ekan. Kunda bir marta xatm, tunda yana bir marta xatm. Bu 30 kunning ichida agar 30 kun bo'lsa, nechta xatm bo'ladi? 60 ta xatm. Qur'onni 60 marotaba o'qidi. Imom Shofiy rahimahullohning siratlarida ham aynan mana shu so'zlar kelgan. Qur'onni kunduzi bir marta va tunda bir marta xatm qilganligi to'g'risida. Demak, aziz birodarlar, bu oy Qur'on oyi. Musulmon odam Qur'on bilan mashg'ul bo'lishligi zarur bo'lgan oy. Nabiy sollallohu alayhi va sallam siratlarida keladiki, kana Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ajvadan nas. Ajvadan nas degani odamlar ichida eng sahiy degan. Arab tilida javud degani bu so'ramasa ham bera oladigan odamni ajvad deydi. Nabiy sollallohu alayhi va sallam mana shunday bo'lgan o'zi. Lekin Jabroil alayhissalom bilan Ramazonning tunida uchrashgan vaqtida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Jabroil alayhissalom bilan birga Qur'onni darslashib bir-biriga o'qib bergan vaqtdan keyin yana ham sahiyligi, yana ham qo'l ochiqligi oshib borar edi, hattoki Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sahiyligi ajvada bil khayri minar rihil mursala dedi. Esib turgan shamoldan ham sahiyroq bo'lib ketardi dedi. Qur'on bu nafaqat tilovat qilinishligi uchun, balki bizni hayotimizni o'nglashlik uchun nozil bo'lgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Qur'onni
o'qiganlaridan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu demak bu hodisa voqea shunday bo'ladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onni tilovat qilib, Jabroil alayhisalomga o'qib berganlaridan keyin odamlar ichida eng sahiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga infoq ehson qilishlikda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qo'li ochiqlikda hech kim yetolmagan. Qur'onni fazilati aynan Ramazonda o'qilishligi, aynan Ramazonda uni xatm qilishligi to'g'risida juda ko'p voqealar, juda ko'p salaf solihlardan kelgan naqllarni juda yaxshi bilamiz. Faqat biz uchun hayotda hozir tatbiq qilib, shu ishlarni amal qilishlik qoldi xolos. Boshqa narsa qolgani yo'q. Hozir bir agar yolg'iz sizlardan so'raladigan bo'lsa, kamida Ramazonning ichida Qur'onni o'qishlik fazilati haqida eshitgan bitta oyatingiz yoki eshitgan bitta hadisingizni aytasiz. Abu Hurayra roziyallohu anhu juda bir mashhur bo'lgan, barcha uchun kerak bo'lgan chiroyli gapni gapirgan ekan. Mana shu so'zni biz yana sizlarga takrorlab aytamiz. Aytadilarki: "Innal bayta la yattasi'u ala ahlihi va tahduruhu al-malaika." Qaysi uyda, qaysi xonadonda agar Qur'on tilovat qilinadigan bo'lsa, la yattasi'u ala ahlihi. Mana shu uy, shu xonadon ahli bayti uchun keng bo'ladi dedi. Uyingiz sotig'i ko'p bo'lgani, metri ko'p bo'lgani bu katta bo'lib keng bo'lgani emas ekan. Uyingiz keng, bag'ri kengligi, uyingiz ichida siz xotirjamlikni, halovatni his qilishligingiz uchun bu xonadonlarda Alloh taoloning toati, ibodati bo'lishligi kerak ekan. Garchi tor bo'lgan, mahallangizda eng kichkina bo'lgan uyni siz egalik qilib turgan bo'lsangiz ham, agar sizning xonadoningizda Alloh taoloning toati, ibodati bo'ladigan bo'lsa, Rasulullohning ko'rsatmasi ko'riladigan bo'lsa, bu uy mahallangizdagi eng keng bo'lgan uy bo'lib hisoblanadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam demak bizlarga Qur'on tilovat qilishligini hadislarda bizga bot eslatdi. Abu Hurayra roziyallohu anhu so'zining davomida aytadiki: "Va tahzuruhul malaika." Farishtalar bu xonadonlarda hozir bo'ladi. Qaysi xonadonda Qur'on tilovati bo'lsa, u xonadonda farishtalar hozir bo'lar ekan. Alloh azza va jallaning yaratgan farishtalarini ichida shunday farishtalar bor ekanki, ularning vazifasi musulmonlarni uylarini qidirib yurish bo'lar ekan. Musulmonlarning uylarida agar qaysi xonadonda Qur'on tilovat qilinayotgan bo'lsa, u xonadonga kirar ekan. Va mana shu xonadonga kirib, u xonadonning ahllariga mag'firat, ahllariga Alloh taolodan rahmat so'rab duo qilar ekan. Bu farishtalarning vazifasi mana shu. Va tahduruhul malaika va tahjuruhush shayatin. Bu xonadonlardan shaytonlar hajr qiladi. Shaytonlar uzoq ketadi dedi. Demak, farishtalar bo'lgan xonadonda shaytonlar bo'lmaydi. Shaytonlar bo'lgan xonadonda farishtalar bo'lmaydi. Va yaksuru khayruhu. Bu xonadonni yaxshiligi, xayriyati ko'p bo'laveradi. Xayriyati ko'p bo'lib boraveradi. Ba'zi asarlarda keladiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday dedi: "Iza aradallohu bi ahli baytin khayra adkhalahu ar-rifq." Agar Alloh taolo qaysi xonadonda yaxshilikni, xayriyatni xohlagan bo'lsa, shu xonadonga rifq, shu xonadonga muloyimlik degan sifatni uyga kirgizib qo'yadi. O'sha xonadonda egalari bir-biriga bo'lgan muomalasi chiroyli bo'laveradi. Ota farzandga bo'lgan muomalasi, farzand otaga bo'lgan muomalasi, nabiralar, o'g'illar, qizlar barchalari bir-birlariga qilgan muomalalar juda bir hurmat ustiga, mehr shafqat ustiga quriladigan muomala bo'lib hisoblanadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam qaysi xonadon mana shunday bo'lgan bo'lsa, bilib qo'ysin, bu xonadonning ahliga Alloh taolo xayriyatni, yaxshilikni iroda qilibdi dedi. Bundan ko'ra yaxshilik, xayriyat yo'q aziz birodarlar. Chunki ulamolar aytadiki, sizni mansabingiz, obro'ingiz, e'tiboringiz, topganingiz, mol dunyoyingiz qancha bo'lmasin, oxiri tunning oxirida keladigan joyingiz, xonadoningizda huzur, halovat yo'q bo'lsa, xonadoningizda tinchlik yo'q bo'ladigan bo'lsa,
siz uchun Alloh bergan boshqa ne'matlarning birontasi tatimaydi. Bu ulamolar aytadiki, bu mana shu xonadonning ichida tinchlik ko'tarilishligi, bu oxiratdan avval dunyoni o'zida bu dunyoning jahannami bo'lib hisoblanadi dedi. So'zning davomi va yaksuru khayruhu ay yuqra fihi al-Qur'an va innal bayta la yadhiqu ala ahlihi. Qaysi xonadonda agar Qur'on tilovat qilinmaydigan bo'lsa, bu xonadon ahli uchun torayib ketadi. Shunaqa torayib ketadiki, u uyda egalari, ahllari u uyga kirishlikni xohlamay qoladi. Tunda kirishligi kerak bo'lgan, dam olishligi kerak bo'lgan xonadonda ko'ngli tortmaydi, oyog'i tortmaydi. Ozgina vaqt bo'ladi, bo'lmaydi, shab tashqariga chiqib ketaveradi. O'zini tashqariga otib yashaydi. Demak, bu xonadonlarda Alloh taoloning ibodati yo'q. Bunday xonadonlarda Alloh taoloning zikri yo'q. Bunday xonadonlarda Alloh taoloning Qur'oni yo'q. Bunday xonadonlarda shaytonning tovushi eshitiladigan xonadonlar. Shaytonning tovushi bu Alloh azza va jalla harom qilgan musiqalari. Qaysi xonadonda shaytonning tovushi eshitilsa, Rahmonning tovushi bu xonadondan eshitilmaydi. Qur'oni eshitilmaydi. Qur'oni eshitilsa ham, tilovat qilinsa ham, agar u xonadondan shaytonning tovushi chiqarilib ketmaydigan bo'lsa, Qur'onning barakasi bu xonadonga yog'ilmaydi. O'qilgan tilovat Qur'onning foydasi bo'lmaydi. Va tahzuruhu innal bayta la yadhiqu ala ahlihi va tahjuruhu al malaika. Qaysi xonadonda agar Qur'on tilovat qilinmasa, farishtalar qochib ketadi. Farishtalar bu xonadondan hajr qiladi, yuz o'giradi. Va tahduruhu shayatin. Shaytonlar bu xonadonni egallab oladi. Shaytonlar bu xonadonni egallaydi. Xonadonda ichida ahli bayt, insonlarda ichida, shu ahli bayt ichida bitta agar ibodatga zaifi bo'lsa, bitta agar ibodati yo'q, ibodati bir tuturug'i yo'q bo'lgan, namozi ham tayinli emas, ro'zasi ham tayinli emas, ibodati yo'q bo'lgan bitta agar uyda, xonadonda bir inson yashaydigan bo'lsa, shu inson orqali u uyga shayton kirib oladi. Xonadonning eng zaifi orqali shu xonadonga kirib, shayton bu xonadonni egallab oladi. Hozirda mana juda ko'p birodarlar, yangi uylangan, endi uylangan birodarlar, ayollari shunday o'qilib, sehrlanib, qiylanib yurganlar qancha. Mana ozgina muddat oldin mana shu voqealar, shularni boshidan o'tkazayotgan birodarlar shikoyat qilib keldi. Bular nima uchun? Barchasi shu xonadon ahllari Alloh taoloning ibodatidan yuz o'girganligi uchun. Qachon sehr o'tadi? Siz Allohdan yuz o'girganingizda, ibodatdan yuz o'girganingizda, Qur'on tilovati yo'q bo'lsa, sizda Qur'on yo'q bo'lsa, namoz yo'q bo'lsa, sizda agar ro'za yo'q bo'ladigan bo'lsa, albatta sizga qilingan sehrlar bir zumda, lahzani o'zida sizni qamrab oladi. Va tahzuruhu shayatin. Shaytonlar bu xonadonni egallab oladi. Va yaqillu khayruhu. Gap tugadimi? Yo'q. Gap tugamadi. Va yaqillu khayruhu. Bu xonadonning ichida xayriyatlar ozayib ketadi. Yaxshiliklar ozayib ketadi. Bir dasturxonning o'rtasida, bir dasturxonning atrofida oila a'zolari jamlanmay qoladi. Ota kelsa, o'g'il chiqib turadi. O'g'il kelsa, qiz chiqib turadi. Bitta dasturxonning atrofida ena hammani jamla olmaydi. Agar jamlangan bo'lsa, shu kuni katta bir janjal, to'polon chiqadi. Hech kim kelisha olmaydi. Bu xonadonda ota-onasiga oq bo'lganlar aynan mana shu xonadonlarda chiqadi. Ota-onam menga nima qilib qo'yibdi? Ular johil. Menga shu ishlarni qilganligi uchun men ularga hech qanaqa bir yaxshilik qilmayman. Men buni vazifam emas degan shunday tik gapiradigan farzandlar mana shunday xonadonlardan chiqadi. Va yaqillu khayruhu alla yuqra'a fihi al-Qur'an. Qur'on o'qilmagan uyda, xonadonda yaxshiligi, u xonadonda yaxshiligi ko'payib ozayib ketadi. Shunday aziz birodarlar, uylarimizda barakalar yog'ilishligi uchun, barakalar tinmasdan Alloh taoloning aynan mana shu Ramazon oyida rahmat tushishligi uchun uyda Qur'on tilovat qilaylik. Qur'onni ochaylik. Agar o'zimiz o'qishni bilmasak, bitta harfda bo'lsa ham
30 kunning ichida o'qishga vaqtingizni sarflang, siz yutgan odam bo'lasiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hadisda Qur'on o'qigan odamning ajr mukofotini zikr qilgan vaqtda kim dedi? Yatata'ta. Agar Qur'on o'qish qiylansa, ayn harfini a deb chiqarsa qiylansa, r harfi chiqmasa, dot harflari chiqmasa, shu bilan qiylanib, shu bilan umrini o'tkazadigan bo'lsa, bilsinki, bu odam ikkita ajr mukofotni oldi dedi. Oddiy o'qigan odam, Qur'onni shunday o'qib ketadigan odam bir harfiga bir ajr oladigan bo'lsa, bu odam ikkita ajrni oldi. Bitta o'qigan harfiga nechta ajr mukofot beriladi? Kim aytadi? Ha? Bitta. Ha? 10 barobar. 10 barobar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima dedi? Falahu ashru amsaliha. Alloh taoloning oyati bu. Alloh azza va jalla aytadiki, bitta oyat kim o'qiydigan bo'lsa, unga 10 ta ajr mukofot beradi. Qur'onni qiylanib bitta harfni o'qish uchun vaqtingizni ajratib shu bilan chiqib keting. Faqat harakatda Alloh sizdan ko'rsin. Qur'onni o'qish uchun qiynalganligingizni. Farzandingizni ochib o'qiting Qur'onni. Mana o'tganda bir ajoyib ko'rsangiz ko'zi quvonadigan bir voqea. Bomdod namozidan keyin chiqib ketayotsak, bir yoshi kechda bo'lgan kishi orqaga nevarasini o'tkazib o'qityapti. O'qitib quloq bilan eshitib o'tiribdi. Nima uchun? O'zi o'qishni bilmasa ham, qiylansa ham, o'zi ko'zi yetmasa ham, tili shu harflarni chiqara olmasa ham, nevarasini oldiga qo'yib turib shuni yordamga chaqiryapti. Bolam, Qur'onsiz bu kunlarim o'tmasin. G'aflatda o'tkazmay. Bu oy Qur'on oyi ekan degan maqsadda. Barchamiz uchun taniqli bo'lgan bizni diyorlardan chiqqan Imom Buxoriy rahimahulloh Ramazon oyi kelganda kana yaxtimu fi Ramazon fi nahari kulla yawmin khatma, har kuni bittadan xatmni qilardi. Har kuni bir marta xatm qilar edi. Va yaqumu ba'da tarovih kulla salasa layalin bi khatma. Tarovih namozidan keyin o'zi yolg'iz turib har 3 kechada yana bitta xatm Qur'on qilardilar. 30 kunda nechta xatm bo'ldi? Hisoblang. Har kuni kunduzi bir marta. Tunda har 3 kunda bitta. Kim hisobni yaxshi biladi? Ha? 40 ta bo'ldimi, 45 tami? 45 ta bo'libdi. Bizda bitta bormi? Bitta Qur'onda shu bir varag'ini, bir betini ochib o'qishlikka harakat qilayotgan bir insofli odam bormi? O'qish kerak, birodarlar. Bu kun, oy, lahzalar shunaqa bir lahzalarki, ketsa qaytib kelmaydigan lahzalar. Bu oy kunlarni ertaga oz qoldi. Mana hammangiz guvoh bo'lib turibsiz. Bu qiyomat kuni, qiyomat soati tezlashib kelayotganligini bilib turibsiz. Ramazondan Ramazongacha bo'lgan vaqt xuddi bir oydek vaqtda o'tib ketdi. Qiyomat yaqin. Qiyomat qancha yaqin kelishligi siz mas'ul emassiz, lekin Alloh taoloning qadari bu. Ertaga qiyomat kunida shunday bir afsus, nadomat chekiladi. Bu onlar ko'z ochiq bo'lib turgan har bitta on, har bitta lahza uchun shunday bir afsus, nadomatlar chekiladiki, lekin u kunda afsus, nadomatingiz hech qanaqa foyda bermaydi. Alloh taolo oyatda aytadiki, yawma ya'udhu zolimu ala yadayhi. U kunda zolim bo'lgan, u kunda hayotda ko'zi ochiq bo'lib turib ibodatsiz, g'aflatda o'tkazgan, o'ziga o'zi zulm qilib olgan inson, ya'udhu zolimu ala yadayhi. Bu bitta emas, bir barmoq emas, ikkita barmoq emas, 5 barmoq emas, 10 ta barmog'ini, ikkita qo'lini chaynab tashlaydi, yeb tashlaydi, alam qilganidan chaynab tashlaydi. Lekin shu yeb chaynavergan vaqtda u chaynab yeganligini bilmaydi, yevorganini bilmaydi. Nimaga? Afsus, nadomat mana shu ko'z ochiq bo'lib turgan dunyoda g'aflatda o'tkazgan onlarga qilingan afsus, nadomat qo'lni chaynashdan, qo'yni chaynashlik, g'ajishlikdan hosil bo'lgan alamdan ko'ra, og'riqdan ko'ra alamli bo'lganligi uchun his qilmaydi. Mana shu muborak kunlarda Ramazon oyida kunduzi ro'za tutganligini pesh qilib, ro'za tutib oldim endi deb uyga kirib namozlarni uyalmasdan qazo qilib o'tkazayotganlar. Bilib qo'ying. Biz mana shu ro'zasi bor-u, namozi yo'q.
yoki bo'lmasa ro'zasi bor-u, namozni cho'qib o'qiydiganlar uchun aytadigan so'zimiz, tutgan ro'zangiz uchun rahmat. Lekin mana shu tutgan ro'zangiz ichida och qolgan va chanqiganlik vaqtingizdagi ajr mukofotda agar xohlaydigan bo'lsangiz, namozni o'z o'rniga qo'yib qo'ying. O'z vaqtida o'qing. O'z vaqtida ado qiling. Ro'za farz ekan deb ro'zani tutyapsizmi? Ana shu siz uchun ro'zani farz qilgan Alloh taolo namozni ham farz qildi. Alloh taolo ro'zani yeb ichishligi vaqtingizni o'zgartirishligingiz uchun farz qilgani yo'q. Alloh taolo Ramazon ro'zasini siz o'zgarishligingiz uchun farz qilindi. Biz o'zgarishligimiz uchun Alloh azza va jalla farz qildi. Shuning uchun ba'zi salaf solihlar ahvanas siyami tarkul akli va sharob au tarkush sharobi val akl dedi. U salaf solihlar aytdilarki, tutilgan ro'zalarning ichida eng yengili, eng osoni bu ro'zadorman deb faqat yeb ichish tashlab qo'yishlik. Faqat ro'zani ichida yeb ichish tashlaydigan bo'lsangiz, agar sizda shunaqa holat ko'rindi, boshqa ibodat ko'rinmadi. Shu ko'rinishda siz u balog'at yoshiga yetmagan bolangiz ham bu tutib qo'yapti. Qanaqa ma'no qoldi endi? Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadi. Bu hadis kuchli bo'lgan, ta'sirli bo'lgan hadis birodarlar. Imom Buxoriy va Muslimda keladi. Qiyomat kunida akhira fi'atin takhruju minan nar. Qiyomat kunida Alloh azza va jalla butun insoniyatni hisob-kitob qilgandan keyin jahannamdan chiqadigan eng oxirgi, jahannamda azobidan qutulib chiqib oladigan eng oxirgi toifa, bular ta'rifuhumul malaikatu bi athari sujudihim. Ularda jahannamga kirganda farishtalar peshonasini sajdasi, peshonasini izlari bilan tanir ekan. Ey, chiq marga deb chaqirar ekan. Qachon? Barcha insoniyatni Alloh taolo hisob-kitob qilib bo'lgandan keyin. Qiyomat kunidagi hisob-kitobning muddati necha? Yilga teng. Kim biladi? Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda aytadiki, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Qiyomat kunining siz dunyoyingizdagi hisob-kitob bilan o'lchaganda bir kuni, qiyomat kunining o'zi boshidan oxirigacha 50,000 yilga teng. Jahannamni bilasizmi? Jahannamni ko'rishlik o'zi bir azob. Uni sassiq bo'lgan hidini hidlashlik azob. Ko'rib shunday kirmaysiz, kallangizni tiqib chiqarishligingiz bu eng katta azob. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hadisda aytdi, hammangiz ko'rasiz dedi. Dunyoda eng baxtli bo'lgan, dunyoda Alloh azza va jalla butun mulklarni, butun boylikni berib qo'ygan insonni shu qiyomat kunida jahannamni ko'rsatishlik uchun bir marotaba bosh kirgizib chiqarilganda undan so'ralar ekan. Endi dunyoda nima ko'rdingiz deydi ekan. Dunyoda ko'rgan narsalaringiz esizdami? Nima ko'rdingiz deganda uni javobi yaxshilik ko'rmadim. Dunyoda hamma ko'rgan ne'matlarim esimdan chiqib ketdi. Qo'rquvdan. Endi 50,000 yil benamoz bo'lib, benamoz emas, namozxon bu yerda. Hadisda kelyaptiki, namozxon, lekin namozida bee'tibor. Ro'zasi bor, namozi yo'q. Yoki bo'lmasam ro'zasi bor, namozini cho'qib o'qiydi. Mana shunday inson. Bu 50,000 yil azobdan keyin farishtalar olib chiqar ekan. Va anna hazar rajulu minhum. Demak, oxirgi chiqqan kishi mana shu bo'ladi. Endi savol. Namozxon bo'ldi. Namozxonning ishida namoziga beparvo, jahannamda eng oxirgi jahannam o'tidan qutulib chiqqan odam shu bo'ldi. Farishtalar uni peshonasini sajdasidan tanib olar ekan. Nimaga sajdasidan tanib oladi? Sajda qilganda u. Bir kunda 5 mahal namoz bo'lmasa, necha mahalda o'qigan? 4 mahalda o'qigan, yo 3 mahalda o'qigan, 2 mahalda o'qigan. Necha mahal bo'lsa ham o'qigan.
Endi benamozchi. Benamozni farishtalar qayerdan taniydi? Ro'za tutdim deb og'zini ochib beradimi? Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Shuning uchun tunda gunoh qilib, kunduzi kuni ro'za bilan yuvib olaman degan odam yoki kunduzi gunoh qilib, tundagi qiyomul layl bilan gunohimni yuvib olaman degan odam, bu odam ochiq ziyonkor bo'lgan odam. Chunki Ramazon oyini kuni ham Ramazon, tuni ham Ramazondir. Siz bir yil tahajjud namoziga keling. Bir yil taroveh namozini o'qing. Shu bir yil o'qigan taroveh namozingiz bir kun emas, shu bir kunning ichidagi bir mahal Alloh buyurgan namozni agar qasddan uyqu bilan, beparvolik bilan o'tkazib yorsangiz, bu bir yillik turgan tahajjud namozingiz uni yuvamaydi. Allohga qiziqmas. Alloh azza va jalla barchalarimizni eshitgan, bilgan narsalarimizga amal qiladiganlardan qilsin. Oxirgi aytadigan so'zimiz aziz muslima bo'lgan, mu'mina bo'lgan ayollar, onalar, opa-singillarimiz uchun. Ular uylarda qolganda ana shu shaytonni ko'zi bo'lgan dilbuzor bilan mana shuni tagida unidagi seriallar, kinolar yoki telefonda ostida vaqtlarini o'tkazishligi bu Alloh azza va jallaga nisbatan nohaqlik bo'lib hisoblanadi. Endi zo'r bo'lyapti-da, eng zo'r joy kelibdi, eng maza joy kelibdi, mashina kutib turuvdim deyishligi qalbida iymoni yo'q, oxiratga bo'lgan, jannatga bo'lgan oshiqishlik degan ishorasi yo'q ekanligiga dalil bo'lib hisoblanadi. Chunki Ramazon oyida aynan ro'zadorlarni ro'zasining ajr mukofotini o'g'irlaydigan o'g'rilar, qaroqchilar paydo bo'ladi. Bular dilbuzorlarda va qo'lingizdagi telefonlarda paydo bo'ladi. Bular aynan mana shu Ramazon oyida sizni ko'ngilingizga yoqadigan chiroyli bo'lgan seriallar, kinolar yoki shunday barnaamijlarni tuzib berishadi. Maqsad vaqtingizni olishlik. Maqsad ibodat bilan mashg'ul bo'lmaslik. Bular kimlar? Bular insonlardan bo'lgan shaytonlar. Alloh taolo va'da berdi, kimni kishanlayman dedi. Jindan bo'lgan shaytonni kishanlayman dedi. Lekin insonlardan bo'lgan shaytonlarni kishanlamas ekan. Shuning uchun ham shaytonlar xotirjam kishanlanib ketaverar ekan. Bo'pti, rozimiz. Nimaga? Yer yuziga ular yerda shu o'zlarini yordamchilarini qo'yib ketyapti-da. Shu ishlarda bular kishanlanib tursa, jinda insondan bo'lgan shaytonlar shu ishlarni davom ettirishadi. Alloh taolo bizlarni yer ustidagi shaytonni yordamchilari, shaytonni insondan bo'lgan shaytonni urg'ochlari bo'lib qolishligimizdan o'zi asragan bo'lsin aziz birodarlar. Barcha on va lahzalarimizni g'animat bo'lib o'tkazaylik. Oxirgi aytadigan so'zimiz savol bilan tugaydi. Ertaga inshaalloh bu savolning javobini olamiz. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni nechta muazzini bo'lgan va bular qayerlarda azon aytishga tayinlangan? Mana shu savolga javob topgan insonni inshaalloh javobini ertaga eshitamiz. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Amin. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasanatan va qina azabannar bi rahmatika.